Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar. Siz u bizni mahalla telekanali orqali didorlashtirib turgan Tangri taologa shukronalar aytib navbatdagi ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Azizlarim, ko'rsatuvimiz pochtasiga sizlardan ko'plab maktublar kelmoqda. Avvalambor bizga bo'lgan ehtiromingiz uchun sizlarga tashakkurlar aytamiz. Va shuni ta'kidlab o'tishni istardimki, bizga kelayotgan bironta ham maktub ijodiy guruhimiz nazaridan chetda qolayotgani yo'q. Hatto otalar so'zi aqlning ko'zi ko'rsatuvimizda ushbu maktublarning barchasidan foydalanish imkoniyatimiz yo'qligini hisobga olib, otalar so'zi aqlning ko'zi pochtasidan deb nomlangan ko'rsatuvni ham tashkil qildik. Bugungi ko'rsatuvimiz ham sizlardan kelgan bir maktub asosida tayyorlandi. Assalomu alaykum otaxon. Mening ismim Dildora. Ko'rsatuvlaringizni doimo ko'rib boraman. Unda ko'tarilgan har bir voqeadan o'zimga tegishli xulosa chiqaraman. Xudoga shukr, uyli, joyliman. Chiroyli va aqlli qizim bor. Turmush o'rtog'im ziyoli, maktabda dars beradilar. Farzandlarimni juda yaxshi ko'radilar. Oilamiz uchun doimo qayg'uradilar. Ammo mana shunday shirin hayotimga shukr qilish o'rniga nolidim. Natijada oilam buzilib ketishiga sal qoldi. Agar aqlli, farosatli, sabr bardoshli turmush o'rtog'imning o'rnida menga o'xshab hayotga yengilroq qaraydigan kishi bo'lgandami? Bilmadim. Bugun hatto bu haqda o'ylashga ham qo'rqaman. Otaxon, sizdan iltimos. Ko'rsatuvlaringizda maktublarni sahnalashtirib ko'rsatasizlar-ku. Mening maktubimni ham xuddi shunday sahnalashtirib ko'rsatsangizlar. Zora uni ko'rib menga o'xshagan kimdir o'z xatosini anglab to'g'ri xulosa chiqarsa, deya ehtirom bilan Dildoraxon. Azizlarim, biz Dildoraxonning iltimosini inobatga olib, ushbu maktubdagi voqealarni sahnalashtirdik. Hozir uni sizlarning e'tiboringizga havola qilamiz. So'ngra suhbatimizni davom ettiramiz.
Ayçam, bugün bayram kılamız ha? Ha kızım. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya dadam tort olib ketdilar yo. Ya asal qizim qani mana asal qizim. Wa alaikum assalam ona qizim yaxshimisiz? Tortga shag'am qo'yamizmi? Shag'am qo'yamiz, ha, qo'yamiz. Ya mana shag'am olish esimdan chiqdi-ku qizim. Hozir siz oyingiz bilan stollarni bezatib turinglar, men borib shag'am olib kelaman darrov, xo'pmi? Stollarni hamma narsani bezatib turinglar. Ha, endi bozor ko'tarib kelgan, stollarni bezatib qo'yinglar deysizmi, qarang. Ha, endi asal qizimni tug'ilgan kunini nishonlaymiz-da bugun, ha? Odam aqlli bo'la, farosati bo'lmasa ham qiyin bo'lar ekan. Nima? Ish narsa. Ya cho'chitib yubording-ku, qalaysan? Qalaysiz, Domullo? Domullo masjidda bo'ladi. Men o'qituvchiman. O'qituvchilarni ham Domullo deyishadi-yu. Nima, ko'chada ham Newton nazariyasini o'ylab ketyapsanmi? Qoyilay, sen ham Newtonni bilarkansan-da, ha? Men bo'lsam bozordan boshqa narsani bilmasang kerak deb yurgandim. Bozorchi bo'lsak ham senga o'xshab eldan chiqqanimiz yo'q. Nega kecha Sobitning tug'ilgan kuniga o'tmading? İşim bor edi. İş? Ha. Qanaqa ish kechasi? Nima yoki bola chaqa kirsir, ha? Supursidir. E bo'ldi qil. Qizchamni tug'ilgan kuni edi. Qizing tug'ilgan kuni? Ha. Qizing tug'ilgan kuni bo'lsa, xotining kecha qizchangni yetaklab onasinikiga ketayotgandi-ku. Jilovni xotinga berib qo'yibsan-da. E og'zingga qarab gapir. E o'zingni bos. Bunda aralashib turgin. Boshni og'aynigarchilik degan narsalar ham bor. Bo'pti, mayli. Yaxshi bor. Tashab qo'yaman. Yo'q, yo'q, rahmat. Omon bo'l. Bo'pti, o'zing bilasan. Mermajon. Ha, mana mahallamiz Allohga shukr. Hamma yo tinchlik. Mana Odajon aka, mahallamizni mana ko'rdinglar. Ha. Tinch. Iloyim baraka toping, baraka toping. Aholimiz ham o'zaro bir-biri bilan ahil. To'g'ri. Lekin shu guruch kurmaysiz bo'lmas ekanda. Iye. Tinchlikmi, Sherbaxon? Nima gap? Tinchlikmi? Tinchlik, tinchlik. Ha, anu Rasuljon akani bilasizlar, ha? Iye. Qaysi Rasul? Anu tramvay ishimasmi? Ha, shular. Ha. Hozir nafaqadalar. Ha. Xabaringlar bor, 5-6 oy oldin kelin tushirgandilar. Ha, to'y qilganida to'yda bo'lganmiz. Nima gap? Ha, shu yoshlarning orasida ozgina kelishmovchilik bo'lib qopti shekilli. Ajrashish darajasiga borib qolishibdi aka. Yo, tavba. Hozirgi yoshlarga hayron qolaman. Nima hayotni bular o'yinchoqdi, biladimi? Ey, yoshlarni-ku yosh deymiz. Ammo qariyalarga nima bo'lyapti? Ha, bu qudandalarga nima bo'lyapti? Men ham shuni aytaman-da, Odiljon aka. Mana har holda sizlar ko'p ko'rgansizlar. Yarashtiruv komissiyasi bilan birgalikda mana shu xonadonga birgalikda borsak, shu xonadonning muammolarini o'rgansak, sizlarning maslahatingizlar juda ham kerak bo'lardi shu xonadonga. To'g'ri-ku, ya. Ammo tushunmaydigan oilalar ham bordi. Bunday oilalarning ishiga oqsoqol umuman aralashmang. Odiljon aka, bo'lmaydi. Odiljon aka, siz bilan biz o'zimizni bunaqa olib qochadigan bo'lsak, gulday oilalar ajrashib ketishadi-ku aka. To'g'ri aytas, rais. Boramiz. Ha, yashang. Ha, bu boshqa gap. Boramiz. Shermajon, bu gap ochilganda aytib qo'ya qolay. Ha.
Meni ham ana o yon qo'shinim bor-ku. O'shanikida ham har kuni janjal, quloq miyani yevardi. Ana o o'qituvchi bor-ku. Shuhratjon. Ha. Ana o'shanikida. Shuhratjon o'zi yaxshi yigit-ku. Ishga boradi, uyga qaytib keladi. Masalas ko'rganimiz yo'q-ku. To'g'ri, masalas bo'lib yurmaydi. Odamni tashqi ko'rinishiga qarab baho ber bo'lmasa kanda. Ha, to'g'ri. Muammo borki, uyda har kuni janjalda. Ko'rgan odamni xavos keladi-kimga? Bir ikki kirsammi yo kirmasammi deb o'ylab qoldim. Ammo er xotinning o'rtasiga esi ketgan tushadi deb aralashmadim. Chiqmadim. Ana ko'rdingizmi aka? Ana shuning uchun ham mana shu masalalarda birlashmasak bo'lmaydi. Eshitgan quloqqa ham yaxshi emas-da aka. Ha, bu gapingiz to'g'ri. Aralashish kerak ekan. Ha. Bo'lmasa nima qilamiz? Birinchi shu Shuhratjonnikidan boshlaymiz, maqsoqol. Shunday qilaylik. Boraylik. Bo'lmasa yuringlar. Men o'zim boshlab boraman. Qani, yuring. Yuring, maqsoqol. Azar kızım, ovqat yeb oldingizmisiz? Dildora? Dildora? Ey, kelganimga yarim soatdan oshdi, ovqatingni bermaysanmi? Ovqat tayyor-ku, shundoq suzib yeng. Ko'ryapsiz-ku, kir yuvyapman. Ovqat olib ket dedim senga. Dildora. Dildora. Nima deysiz yana? Nima qilganing bu? Nimaga ovqating ham sovuq, choying ham sovuq? Menga qarang. Tayyor ovqatda istifa sezmaymidimi? Men ham har kuni ovqat qilib, uy yig'ishtirib, bolaga qarab charchadim. Charchadim. Nima charchadim? Nima tog'dan o'tin tashib kelyapsanmi, charchadim deysan, ha? Otada joy chodamlab kelayman. Yo'q, yasan qizim. Menga qara. Turoning ham yoqot. Tez! Kirxonaga! Yugur keldim seniki yordamchidan. Bolaga baqirma, bolada nima ayb? Ha, hamma ayb menda, siz yaxshisiz. Kirxonaga dedim. Oldin dadang o'zini vazifasini bajarib qo'ysin-da, keyin mendan talab qilsin. Qanaqa vazifa haqida gapiryapsan? Sizchi, ro'zg'orni butlab qo'ying, xo'pmi? Keyin mendan hamma narsani talab qilavering. Tushundingizmi? Butlab qo'ying. Nima? Och qolyapsanmi? Yo yeyish ichishdan biror kamchiliging bormi? Ha? Bir gap gapirsa, yeyish ichishingda kamchiliging bormi deydi har safar. Men qatorlachi,
Har kuni har xil kiyinib, bo'yniga qo'sha-qo'sha tillarni taqib, yalloqib yuribdi. Meni yurishimga qarang. Yalang'och qoldingmi? Bor ana shkafni ochib ko'r, qancha kiyiming bor. Namuncha noshkurchilik qilasan, ha? Menga qarang. O'sha shkafdagi kiyimlarni-chi? Ko'chaga kiyib chiqishga uyalaman. Seni dastingdan biror kun ham tinchlik yo'q. Nima istaysan o'zi? Siz nima istaysiz mendan? Mehr istayman, mehr. Uyga kelganimda kulib kutib olishingni istayman. Oilam bilan tinch, totuv o'ynab kulib yashashni istayman. Osh ovqatimni vaqtida issiq berishingni istayman. Mehr oqibat, e'tibor istayman. Nima istayman? Sizchi? Siz oldin menga mehr bering, keyin mendan kuting. A nima qidirsan bo'lmasan? Ishga borib kelsam, topganimni hammasini uyga olib kelsam, nima qilishim kerak yana? Shu yaxshi ish bo'ptimi? Sizni bir oyda zo'rg'a topganingiz odamlar bir kunda topib keladi. Men sizga 1000 marta aytdim, ukamni yoniga bozorga chiqing deb. Siz bo'lsa, ovqatni ham zahar qilding. Bor yo'qol. Bor yo'qol. Ha? Yoqmadimi? O'zingiz boshladingiz-ku? Noshkur banda senga xudo bas kelmasa, bandasi bas kela olmaydi. Qani ilohim, tinchlik omonlik xotirjamlik bo'lsin. Allohu akbar. Shoja yaxshimisiz? Qizim, nevaram yaxshi yurishibdimi? Rahmat dada. Hammalari yaxshi yurishdi. Sizlarga salom deb yuborishdi. Salomat bo'lsin. Salomat bo'lishsin. Bu nevaramiz olib kelmabsizlar. Hali olib kelaman dada. Bafurja bo'lib bir olib kelaman. Shurajon, chamamda bir yumush bilan kelganga o'xshaysiz. Ha dada. Shu oxirgi paytlarda Dildora bilan kech chiqisha olmayapmiz. Shunga nima qilishni bilmay, ming istihola bilan sizlarnikiga keldim. Chiqisha olmaysizlar-da. Orzu havas qilib, yaxshi niyat bilan mening hasratda sizga guldek qizimni bergan edim. Onasi sekin, sekin. Hozirgi paytda popka ko'tarib ro'zg'or qilib bo'lardimi? Mana, o'g'limdan o'rday oling. Qo'lida jaraq-jaraq pul. Yegani oldida, yemagani ketida. Oyi, biz ham och qolayotganimiz yo'q, xudoga shukr. Ha, qizim bilan nevaramni orzu havasini qilib bera olmayapsiz-u. Yana och qolayotgani yo'q deysiz. Onasi. Ha, o'qituvchilik ham yomon kasb emas. Mana men bu hayotda nimaga erishgan bo'lsam, shu o'qituvchilikning orqasidan erishganman. Voy xudoga shukr, yaxshi ham o'qituvchi bo'lgan ekansiz. Shu bittagina hovli qoldi. O'g'lingizni qarang. Hali voyaga yetmagan ikkita o'g'liga ikkita uchastka sotib qo'ydi. Mayli dada. Men ham bora qolay. Ozgina yumushlarim bor edi. Ha, choy poy ichib ketarsiz, shoji. Cho'chmagan joyimizni hali bir kelamiz. Ha, mayli. Qani ilohim, tinchlik omonlik xotirjamlik bo'lsin. Ilohim qo'shganingiz bilan qo'shib qaring. Alloh. Yaxshi o'tiribsizlar? Ha, kir ichkariga kir. Xo'sh. Uydagilar yaxshimi, azim? Bu bormisan? Rahmat, yaxshi, xudo o'zi. Oyim bilan adam salom aytishdi. Ha, salomat bo'lishsin. Pochchan ko'rinmaydilar? Ha, pochchan ishga bormasa, maktab yopilib qoladi-yu. Qo'ysiz, shunaqa gaplar zotlar.
Necha marta aytdim. Oyligi kutib o'tirguncha azim yoniga bozorga chiqing deb. Bu kishi ko'nmaydilar. Nima bozorda pul oqib keladi deb o'ylaysizmi? Uni ustiga esingizdan chiqarmang. Dadamiz ham o'qituvchi bo'lgan. Siz bilan meni maosh olib katta qilganlar. Azim, u zamonlar o'tib ketdi. Hozir boshqacha. Opa, zamonga nima qildi? Zamon o'zining joyida turibdi. Agar bilsangiz, qochchamga o'xshagan o'qituvchini hamma yerda hurmat qilishadi. Ana yaqinda o'quvchilardan ikkitasi olimpiadada birinchi o'rinni olishdi. Eshitgan bo'lsangiz kerak. Qochchangga nima foyda? Nimaga hamma narsadan foyda qidiraverasiz? To'g'risi hamda. Siz biron kun maktabga boring. Pochchamni maktabdagi o'quvchilarning oldidagi hurmatini ko'rasiz. Voy shu obro' hurmatiga qorin to'yg'izib bo'larmidi? Qo'ying opa, siz bilan gap talashgandan foydasi yo'q. Asal qani? Bog'chada-ku. Qaytgancha men unga har xil kitoblar olib kelgandim. Voy bo'l. Hali ko'rasiz. Shu jiyanim olimi bo'ladi. Ha, pochchangga o'xshatmi? Hamcha pochcha, pochchalaverasiz, opa. To'g'risi hamda. Qani, Ilohim, tinchlik xotirjamlik bo'lsin. Voy. O'zi hozir keldingmi, o'tirib borardi, ovqat qilibman. Ishlarim ko'p, opa. Keyingi safar xudo xolisa. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Udagilarga salom aytgan. Islom podshamga salom aytgan. Yo'q, bo'lib ketmam, ular kelib tur. Hop. Ikki safardan beri e'tibor qilaman. Kayfiyating boshqacha. Oilang tinchmi? Tinch, rahmat, Xudoga shukr, tinch aka. Menga to'g'risini ayt. Seni bugun ko'rayotganim yo'q. Nimadandir xafasan. Ishing joyida o'zi? Hammasi yaxshi, joyida deyapman-ku aka. O'tgan safar borganimda bir-birlaringga er-xotin to'mshayib o'tiruvdilar. Oralaringda biron gap o'tdimi? To'g'risini aytsam aka, hech. To'g'risini ayt. Bir-birimizni tushuna olmayapmiz. Har ro'zg'orda bo'ladi-da. To'g'ri, bir kun bundoq, bir kun undoq. Bizda har kun shundoq bo'layapti-da aka. Birovga aytishga ham uyalasan kishi. Nima, men senga birov bo'lib qoldim? Yo'q, nima gap qilyapsiz? Shuning uchun ham sizga aytyapman-da. Umuman gap uqtira olmayapman keliningizga. Murosa yo'lini topish kerak uka. Bir kun janjal bo'lgan uyda 40 kun baraka uchadi deyishadi. O'tgan safar borganimda razim soldim. Farzanding ham sizlarni bu janjallaringdan bezib qolganga o'xshayapti. U bir gapga tushunsa ekan aka. Topib olgan gapi uyga kam pul olib kelasiz, maktabni tashab bozorga chiqing deydi. Ye. Nima bozorda birov pul tarqatyapti ekan? Men ham shuni aytamanda. Kelinizga qo'ysa, tagida mashina bo'lishi kerak. Kiyimlari turli xil qimmat kiyimlar kiyish kerak. Turli xil taqinchoqlari bo'lishi kerak, qasr uyda yashash kerak. A buni kim xohlamaydi? Buni men ham xohlayman. Xo'sh. Lekin hammasiga sabr bilan, shukr bilan erishiladi-ku axir. Mana shuni tushuntira olmayapman. Shuni tushuntir, aytgin. Yaxshilab tushuntir. Tushunmaydi aka. Tushunishni xohlamaydi. Uni ustiga bir narsa desam, bolani ko'tarib onasinikiga ketib qoladigan odat chiqargan. O'zi hammasiga onasi aybdor. Keliningizni qaynonam zaharlayapti aka. Qo'ysangchi bunaqa gaplarni. Yo, birontasi kelib senga biron narsa o'rgatyaptimi, gapiryaptimi? Aka, qaynonamni siz bilmaysiz-da. Qaynonamni bilmaysiz. Nima, qaynonang miyasini yeb qo'ymagandir? Oxir oqibat. O'rtada farzanding bor. Ajralib ketishlaringni u ham xohlamaydi-ku. Bolamni yaxshi ko'raman. Ajrasha olmayman. Ana shuni biladi u, gap shunda. Bilmadim, ko'ndi, bilmadim. Ammo bunda yashab bo'lmaydi. Bolada nima ayb? Yo kelin bilan o'zim gaplashib ko'raymi? Yo'q, aka, qo'ysangizchi. U bir gapga tushunsa ekan. Tushunolmayapman. Axir bir yo'lini topish kerak. Sen erkaksan, har holda. Mayli, keyinga aytaman. Ertaga biron bir narsani bahona qilib kelinni oldiga borib keladi. Qani bilsinchi, maqsadi nima ekan, nima xohlayapti o'zi. Shunga qarab ish qilarmiz. Buni muddaosini aytdim-ku sizga aka. Mayli. Hammasi yaxshi bo'ladi, xavotir olma. Qorning ochdir, biror narsa aytaymi? Mayli, mayli. Xo'p. Dildor, Shirinning tug'ilgan kuniga borasanmi? Hammasin doshlar kelar ekan.
Ha, sen nima? Hamma bilan gaplashib chiqdingmi? Albatta da. Voy dugonajon aytgancha. Kecha yerim bitta palto olib keldi. Ko'rsang, qotib qolasan. Bunaqasi hali hech kimda yo'q. Qayerdan olibdi? Nechi pul ekan? Pulini surishtirib o'tiramanmi? Kecha to'yimiz bo'lgan kun edi. Shunga surpriz dedilar. Ering ajoyibdi, o'rtoq. Bizniki na yubileyi biladi, na tug'ilgan kunimmi. Ha. Erni ko'nglini olishni bilmaysan-da. Ey. Biznikida ko'ngil yo'q, tosh o'rtoq, tosh. Ha, aytgancha, kecha do'konda Nozini ko'rib qoldim. Qaysi Nozi? Ana bu Nozi bor-u, sinfdoshimiz Nazokat. Ha, puchuqmi? Yaxshi yurgan ekanmi? Yaxshi. Esingdami, qanaqa bo'lib yurardi? Ozg'in bo'lib. Voy ko'rsang, shunaqa semirib ketibdi, zo'rg'a tanidim. O'zi ham rosa tillolarga burkan bo'pti. Yo'g'e. Eri qanaqadir firmada buxgalter bo'lib ishlayotgan ekan. Voy dugonajon, mayli, yana gaplasharmiz. Bog'chaga borishim kerak edi. Mayli, o'rtoq. Yo'q bo'lib ketma, qo'ng'iroq qilib turgan. Aha, xo'p, mayli. Ertaga kechga tayyor bo'lib tur. O'zim olib ketaman. Ha. Hali mashina ham oldingmi? Voy, eshitmadingmi? Ancha bo'ldi-yu. Mayli, dugonajon, yana gaplashamiz. Xayr. Bo'pti. Alo, onasi, yaxshimisan? Ha, rahmat. Va alaykum assalom. Ha, eshit. Shuhratlarnikiga borib kelishingga to'g'ri kelyapti. Menimcha, Dildora bilan orasi yaxshi emas-u. Ha, gaplashib bilib kelguncha nima gap ekan? Bo'pti, kechqurun gaplashamiz. Yo, ishdaman. Turing. Voy, ovqatni qachon qilasiz? Kech bo'lib qoldi. Kenaye, uyda tuzuqroq masalliq ham yo'q ovqat qilishga. O'sinjon, o'zingiz pazanda bo'lsangiz, bor masalliqlaringizni qozonga tashlasangiz, ajabsanda taom chiqadi. Uning ustiga hozir xo'jayiningiz ham ishdan kelib qoladilar. Ha. Hozir keladi. Ko'rsi chiqqanga o'xshab, papkasini qo'ltig'iga qistirib. Voy. Nega unaqa deysiz? Bilasiz, erkak kishining sevgisi oshqozoni orqali o'tadi. Keyin qizingizni bog'chaga berib, o'zingiz ham ishga kirsangiz bo'lardi. Menman. Oilasini boqolmasa, nima qilib er bo'lib yuribdi? Topib kelsin. U kishiga ham oson emas. Maktabda o'quvchilar bilan tillashish ham o'zi emas. Menga osonmi? Kinnaye. Bir qancha orzularim bor edi. U kishi nimamish? Meni hurmat qilmaysanmish. Ro'zg'ori mana bunday qilib butlab qo'ysin. Men ham bilaman qanaqa hurmat qilish kerakligini. U kishi ham juda siqilgandir. Siqilmay o'lsin. Unday demang. Unday demang. Axir eringiz-ku. Er bo'lmay ketsin. Ukamga aytdim. Bozorga yoningga ol dedim. Bu kishi nimamish? Men bozorga chiqmaymanmish. Endi bu bozor ham har kimning joyi emas. Bozorda ishlash uchun ham o'quv kerak. Keyin bilasizmi O'sinjon, erkak kishi uyida tinim topmasa, ko'chadan halovat qidiradi. Shunisidan qo'rqaman. Kenaye, qayningiz kimga kerak? Hozirchi cho'ntagingizda pul bo'lmasa, hech kim siz bilan muomala qilmaydi. Ey, yana ozgina chiding. Agar o'zgarish bo'lmasa ketaman. Keyin ana kimga uylansa uylanaversin. Bunaqa demang. Bu ish siz o'ylaganchalik oson ish emas. Bolalaringizni tirik yetim qilib, ozgina sabr qiling. Oyi 15i yorug', 15i qorong'i deyishadi. Eringiz ichmasa, chakmasa, meni orzu havaslarimni ushaltirib qo'ysin. Keyin ichib, chakib yuraversin.
Mayli. Qo'ying shunaqa gaplarni. Sitoraga ovqat qilgin deb keluvdim. Tong yana pishirib kuydirib qo'ygan bo'lmasin. Men ham bora qolay. Yaxshi o'tiring. Mayli. O'tirsangiz bo'lardi. Choraym ikki o't orasida qolganga o'xshaydi. Qaynonimda ko'p gap bor-da, ko'rsatdi. Bir kirib o'tsin degan ekansiz, rais bova. Maktabda yozuvchi zuvlarim ko'payib ketib kech bo'lib qoldi. Shunda ham qarasam, xonangizning chiroqi yoqiq ekan. Ha, Shuhratjon. Mana bizda ham juda ish ko'p. Bir yaxshi gapni eshitib, xursand bo'lsak, bir yomonini eshitib xafa bo'lib qolamiz. Endi mahalla ham katta bir oila. Ha. Uni ham boshqarish o'zi bo'lmaydi. Ha, yashang, to'g'ri aytasiz. Xo'sh, Shuhratjon. Uydagilar, kelin, bolalar tinchmi? Yaxshi, rahmat. Nega bo'lmasam uncha xomush ko'rinasiz? Uy tinchmi? Ha, Xudoga shukr. Tinch, rais bo'l. Shuhratjon, siz o'qimishli, ziyoli yigitsiz. Bilaman, erkak kishi oriyatli bo'ladi, birovlarga dardini aytib yurmaydi, ichiga yutadi. Lekin shu nazarimda kelin bilan oralaringda salgina shu kelishmovchilik bo'lib turibdimi deyman-da. Yo'q, ya rais bova, bunaqa gaplarni qayerdan oldingiz? Endi teshik quloq eshitdi. Muammo nimada, Shuhratjon? Rais bova, qanaqa muammo haqida gapiryapsiz, tushunmayapman. Shuhratjon. Er-xotinni orasiga o'zi asli esini yegan odam tushadi, bilasiz. Ammo sizdan ko'ra 3-4 ta ko'ylakni ko'proq yirtganman. Bunaqa kelishmovchiliklarni vaqtida agar oldini olinmasa, oqibati nimaga olib kelishligini juda yaxshi bilamiz. Shuning uchun mendan xafa bo'lmang, Shuhratjon. Yo'q, rais bo'la qiziqmasiz. Nimaga xafa bo'lay? Barakalla. O'tgan kuni akangiz bilan gaplashgan edim. Uni ham bosh qotgan, nima qilishini bilmay yuribdi. Endi jigarsizda endi rahmi keladi, achinadi. Albatta. Shuning uchun siz bilan bir ochiqchasiga gaplashib olsak. Xo'p. Vaziyatni siz menga tushuntiring, birgalashib yechimini topamiz. Hech kimga bildirmayman deysan u. Baribir uydagi gap ko'chaga chiqar ekanda, rais bo'l. Yo'q, siz bunaqa xijolat bo'lmang, Shuhratjon. Qaysi xonadonda janjallar yo'q deysiz? Har bitta xonadonda bor narsa bu. O'zim o'qituvchi ziyoli odam bo'lganligim uchun men uchun moddiy hayotdan ham ko'ra ma'naviy hayotni boyligi ustun turadi. Oldingizga ham deydi yoqib boribdi-da, Savil. O'z uydami? Hali kelgani yo'q. Keladi. Kimga qayerga borardi? Shu dadang o'qimishli, odobli deganlarga bergan edi. Bunaqaligini bilganimda, voy ikki dunyo bir bo'lsa ham bermagan bo'lardim-a? Nima qilay? Dugonalarim ham oldida-chi tilim qisiq oyi. Bir chekkida xor xarobi bo'lib yuradigan bo'lib qoldi. Eringni ahvoli bu bo'lsa. Ha, ukang bilan ishlashga ko'ndirmadingmi? Gaplashdingmi? Voy oyi, gapirdim, gapirdim. Nimamiz? Savdoyam bir ilim, meni qo'limdan kelmaydi dedi. Seni ham xudo urgan. Bitta eri eblab yo'lga sola olmaysanmi? Voy oyi, ko'nmasa nima qilay? Menga qara. Ertaga bir bahona qilgandek janjal ko'tar. Arazlab bolangni ko'tarib kelvol. 5-6 kun sensiz yashasin, qanaqa bo'larding keyin? Qadringa yetadi. Shunaqa qil bo'lar. Mayli oyi, yaxshi o'tiring. Bo'pti, o'zingga qara. Ko'p ham asabingni buzma, xo'p.
Siz sıkılmayın. Hem işleyen çoresi var. Men yana bir kelin bilan bir gaplashib ko'raman. Xo'p. Ey rais bova, bilmadim u. Keliningizga bir gapni tushuntirish juda ham qiyin. Ey, Shuhratjon. Qalovini topsang qoram yonadi. Shunaqa deng. Ha. Endi kech bo'lib qoldi. Siz hozir uyga boravering. Ertangda yana bir gaplashamiz. Xo'p. Xo'p rais bova. Xo'p, rahmat rais bova. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling, mayli. Xo'p. Sog' bo'ling. Xo'p, yaxshi bo'ling. Chaqaman kirib dam olaman. Xo'pmi qizim? Bor xonangga borib uxlay qol. Kecha Shuhratjonni chaqirtirib gaplashgandim. Ancha oriyatli yigit. Endi bildirmayman deydi-yu, lekin masala ancha chigallashib ketgan nazarimda. Ha, shunaqa. Men ham hech tushuna olmayapman. Eri xotin hech murosaga kela olmayapti shekilli. Shuhratjon o'qimishli yigit. Kelin esa uyda bolasi bilan. Asli mana shu tafovut bir-birlarini tushuna olmasliklariga asosiy sababmi deb o'ylayapman. Kecha keliningizga borgandim. Xo'sh, qani borib kelchi, kelinning maqsadini bil, nima xohlayapti o'zi deb. U ham hech narsani tushuna olmay xunob bo'lib qaytdi. Ha, men ham kelinni ota-onasi bilan gaplashgandim. Xo'sh. Shu onasida ko'p gap borga o'xshaydi-da. Xudo xola nima deydi, Shermat aka? Xudo xola nima derdi? U Shuhratjondan xafa. Topa olgan gapi topish tutishini mazasi yo'q. Shunga o'xshagan chuchmal gaplar. Ya, kelinni ham gapi shu emish. Ha, nima qilsin? Maktabda ishlasa, bozorga chiqsinmi? Nima bularni tanglayini xudoyim pul bilan ko'targanmi deyman. Endi xafa bo'lmayin-u. Aslida mana shu chiganliklarni mana shu darajaga yetib kelishiga sizni ham yaxshigina aybingiz bor. Otangiz rahmatli tirik bo'lganlarida mana shu narsa bu jarayongacha yetib kelmagan bo'lardi. To'g'ri, to'g'ri. Shermat aka, lekin Shuhratni bilasiz-ku, ichimdagini top deydiganlardan. Gapirmayapti menga ham. Lekin boshida sezib yurdim, hech kimga bildirmay xotinni insofga kelishni kutgan. Keyin esa bilmadim. Masala jiddiy. Oila ajrashish ostonasida turibdi. Eng yomoni kelinni onasi mana shu narsani oldini olish o'rniga yonib turgan olovga yog' sepayapti. Shunisi yomonda, Shermat aka. Shuhrat bolasini yaxshi ko'radi. Agar yaxshi ko'rmaganda allaqachon orasi ochiq bo'lib ketardi bularni. Men ham kelinni bir chaqirib gaplashib ko'raman. Yaxshi bo'lardi. Endi bu yog'iga yolg'on aralashtirib bo'lsa ham mana shu gulday oilani saqlab qolishga harakat qilamiz. Albatta, Shermat aka, rahmat sizga. Harakat qilamiz aka. Qani, choydan iching.
رئیس محله ایدارست که بارسن دیگه نکن باردیزمه؟ های نخوای خودتون این مخیم دود قطق را گوشه دب تن لگن دور؟ خودشونده بلاقم که قرقاشونده قیبی بارده اوش رئیسیش چی کش نسن چومی دیگن آدم اکن شونگی شانگن مدیز؟ آقری زینگل که برده مه؟ وی بنده اویم سین بلا مینه تینچیمز نو ایلی یپده نما کمدر سینی طرفین آسا یخشه طرفین آماسا یامان اکنده سیز چی؟ بندن که میگه اموما گپرمی اشتیز مه؟ یه بولده بس کل نما خوخلی سن اوزه دیدیالاری خلداخم که کلده یخال قولیزدن کلده مه؟ یخال بولده میه سیز بلا باشقه یشمیم حاضر اوشه رای سیز که باره بایده ما عجشترم کنسن Keling qizim. Sizga gapim bor edi. Xo'p. Hozir mana shu opangiz bilan gaplashib oling, keyin kirasiz, xo'pmi? Ha, singlim, odamzod mana shunaqa, xom sut emgan banda. Afsusdim. Meni kechiring. O'shanda sizga gapingizga quloq solsam bo'lar edi. Hech kimni gapiga e'tibor bermayman. O'zimni bilganimdan xorlanyapman. Mana endi jabrim ko'ryapman. Mayli. Xafa bo'lmang. Xudoyim o'zi mehribon. Erimsiz ham yashay olaman deb o'ylagandim. Oilada erning, otaning o'rni bo'lak ekan. Bolalarim ham katta bo'lib qoldi. Ularni bir o'zim eplay olmayapman. Otasi bo'lganda sal hayqarmadi. Mana shunaqa. Ming qo'shchiga bir boshchi deb bekorga aytishmagan ota-bobolarimiz. Qarindoshlarim ham maslahat berishdi o'rniga erimni yomonlab har xil keraksiz gaplar gapirishyapti. Ota-onamda endi men bilan ishi yo'q. Hech kimni birovni kuniga kun bo'la olmaydi, singlim. Ona jonimni tor qorniga siqqam, uyiga ham siqsam kerak deb o'yladim. Kelayim bo'lsa, o'tirsam qo'y, tursam sopoq deydi. Ayniqsa bolalarimni chirkib tashlaganida ichimdan bir narsa uzilib ketganday bo'ladi. Ona jonim men tomon bo'lib turardi. Endi bo'lsa hech narsa deyolmaydi. Tili qisiq. Yoshlara, yoshlara. O'zingizlarni bilganinglardan qolmaysizlar. Kattalarning gapiga kirmaysizlar. Beva xotinga Buxorodan gap o'tar degani rost ekan. Har xil og'ziga kuchi yetmaganlar gap otishni boshladi. Attanga, attang. Eng yomoni mana shuda, singlim. Et tul xotinni kuni qursin. Eri hayotda ko'z yumganlarni-ku mayli, tushunsa bo'ladi. Aslani nima jin urdi? Ha? Ish holatdan ko'chmasdan oldini olish kerak edi, singlim. To'g'ri. Bizni dushman bildinglar. Bolalarim katta bo'lib qoldi. Birovlarni yeb ichishiga, kiyin ichiga havas keladi. Buyog'ini tortsam, buyog'iga yetmaydi. Buyog'ini tortsam, bunisi bo'lmaydi. Ahvolingizni tushunib turibman, singlim. Endi hammasi boshqacha bo'ladi. Men xatolarimni tushundim. Meni Komlakam bilan yarashtirib qo'ying. Shuni sizga iltimos qilib kelgandim. Bu nima deganingiz? Bu narsani oldinroq o'ylash kerak edi-ku, singlim. Eriz 2 yil sizlarni kutdi, to'g'rimi? Oraga necha marta odam qo'ydi. O'zingiz-ku ko'nmagan. Ha? Mana yaqindagina bir farzandi bor,
beva ayolga uylandi ham. Ha? A jahl chiqqandan keyin aql ketadi, mana shunga aytishyapti singlim. Ey, oila muqaddas qo'rg'on. Bu qo'rg'onni kim buzmoqchi bo'lsa, uni kosasi ikki dunyo oqarmaydi. Gaplarni eshityapman. Xudoyim, sen ham kech bo'lmasdan ko'zingni och deyotgandek bo'ladi. Tovba. Adin qani qizim? Adam, sen uyda o'tirib tur, men bozor qilib kelay deb chiqib ketdilar. Mayli unda, yur. Kiyim almashtirib olay. Kiyim birgalikda stol yasatamiz. Sizler Dildora xonning iltimosiga binoan u yozgan maktub asosida tayyorlagan ko'rsatuvimizni tomosha qildingiz. Ko'rinda men Dildora xon singlimga rahmat aytmoqchiman. Chunki inson zoti xomsut emgan banda. Hammamiz ham xato qilamiz. Ammo xatolarimizni o'z vaqtida anglab, undan to'g'ri xulosa chiqarish. Qolaversa, boshqalar ham shunday xato qilmasligi uchun o'zida jur'at topib, uni oshkor qilish hammaning ham qo'ldan kelavermaydi. Azizlarim,
bizga ajratilgan vaqt ham poyoniga yetib bormoqda. Sizlar bilan xayrlashar ekanman. Mahallangizga obodlik, oilalaringizga farovonlik, qalbingizga xotirjamlik, tanangizga sihat-salomatlik tilayman. Istagimiz oila degan mustahkam qurg'oningiz doimo mustahkam bo'lsin. Shuning bilan sizlar bilan xayrlashamiz. Yana oynai jahon orqali uchrashguncha xayrlashib qolamiz. Xayr azizlarim, omon bo'linglar.